Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Men bugun sizlarga Malachay, ya'ni ona mehri guli haqida gapirib bermoqchiman. Mana Malachay gulimiz. Detkalar juda ham rosa ham ko'p. Mana manda bu turi Malachay gulini asosan 2 turga bo'lishadi. Gigant Malachay, mandagi bu turi gigant Malachay deb nomlanadi. Bo'yi baland bo'lib o'sib ketadi. O'shaning uchun baland bo'lgani uchun ham gigant Malachay deb nomlanadi. Bu Malachay gulimiz quyosh tushadigan joylarni juda ham sevadi. Quyosh tushadigan joylarda tursa ham hech nima qilmaydi. Quyosh nurini sevgani uchun. Yoz kunlari hovliga chiqarib qo'yaman. Hech ham so'lib yoki issiqdan qurib qolmaydi. Chunki issiq havoni yaxshi ko'radi quyosh nurini. Bu gulni ko'paytirish haqida gapiradigan bo'lsam, bu gulni detkalarini, mana detkalari ko'rib turganingizdek juda ham ko'p. Mana shu detkalarini qirqib olib, bir kun salqin xonaga qo'yish kerak yoki 5-10 daqiqa qirqib olganimizdan keyin 5-10 daqiqa suvga solib qo'ysa ham bo'ladi. Qirqib olganimizda o'zidan sut ajratib chiqaradi. Hozir men sizlarga qirqib ko'rsataman. Qaychi yordamida. Mana. Mana detkalari, mana ko'rinib turgandek detkalari bor bu yoqda. Mana shu detkalardan bittasini qirqib olaman. Mana qirqib oldim. Mana. Mana o'zidan sut ajrata boshladi. Mana shu sut ajralishi to'xtagandan keyin eksa bo'ladi. Buning uchun hali aytganimdek 5-10 daqiqa suvga solib qo'yasizlar. Yokida bir kun salqin qorong'iroq xonada o'z qo'lini mana shu idishga qo'yib qo'ysak, quruq idishga qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Men hozir mana video tayyorlayman deb bitta detkasini suvga qirqib olib, suvga solib qo'ydim. Ancha sut kelishi to'xtadi mana. Endi buni hozir ekib ko'rsataman. Bu gulimiz bu yoqqa olamiz. Iloji boricha detkalarni o'zini hajmidan katta bo'lmagan idishga eksa juda ham yaxshi, chunki kattaroq idishga eksanglar tomir otkizish bor kuchini tomir otkizish uchun beradi bu gul. Bu yoqda barg chiqarish qiyin bo'ladi, gullash qiyin bo'ladi. Mana buni ekamiz. Buni qirqib olgandan keyin tuvakka olganimizdan keyin 3-4 kunda mana bu yaproqlar so'lgandek bo'lib qoladi, lekin bundan xavotir olmanglar, chunki 3-4 kun davomida o'z holiga keladi. Mana ehtiyot bo'ldi. Joyladik. 3-4 kunda o'z holiga keladi bu yaproqlar ham, barglar ham so'lib qolganga o'xshaydi, lekin o'z holatiga qaytadi. 1-1.5 oy deganda tomir otishni boshlaydi. Malachay gulimizni oziqlanishi asosan shirchoy, guruch suvi, banan suvi va keramika lyuks orqali oziqlantiriladi. Keramika lyuksdan bir qoshiq olib 5 litr suvga aralashtiriladi va haftada bir marta berib boriladi. Men asosan gullarimga shirchoy, bir oyda bir marta shirchoy berib boraman. Bu juda ham foydali ekan gullarga. Ancha foyda beradi. Bundan tashqari choyni, shahamni ham tuproq ustiga tashab qo'ysanglar ham ancha foyda berar ekan va gullashga yordam beradi. Malachay gulini asosan gullari qizil, sariq va oq ranglarda bo'ladi. Gullari
Bir iki hafta davomida saqlanib qoladi. Qish kunlarida asosan haftada bir marta suv berilsa ham bo'ladi. Yoz kunlari ko'platishadi malachay gulini. Sprey qilmagan ma'qul deb, lekin men sprey qilmoqchi emasman, chunki yoz kunlari juda ham havo issiq bo'ladi, gullar esa nam havoga muhtoj bo'ladi. O'shaning uchun haftasiga 3-4 marta yoz kunlari, yoz oylarida sprey qilaman yaproqlarini. Bundan tashqari detkalarni, bu gulni ko'paytirish, ya'ni detkalarni olish asosan bahor va kuz oylariga to'g'ri keladi. Yoz va qish oylarida o'smaydi, tomir otmaydi. O'shaning uchun shunga e'tibor beringlar. Mana men bilgan malachay guli, ya'ni ona mehri guli haqida bilganlarimni sizlarga aytib o'tdim. Agar videomiz yoqgan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga obuna bo'ling va e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' va salomat bo'ling.